ham bera men avvalambor mana bugungi tavalluqlaringiz bilan san'atkorlar axir o'tib ketgan san'atkorlarni nomidan ham tabriklayman sizga sihat salomatlik oilangizga baxt saodat o'zingizga hamisha sog'lik oilangizga tinchlik hamisha shu kasal bo'lmang shu sog'likda salomatlikda yurish hammamizga nasib qilsin to'ylar qiling yaxshi kunlar qiling to'ylar qilsak ham hali yaxshi niyatda yuribman to'y qilsam shu men ham shu ukalarimni aytaman ustani aytaman bo'lib mana shu yerda turganda Abdurashid akamni shogirdlari ketdi yoki ukalari ketdi san'atkor do'stlari ketdi deb anaqa qilsa odam shunda taniydi Mahsudjon odamzod Mahsudjon deyapman mana shunday mayda mayda yig'ilib obro' yig'iladi obro'yingiz uzalib ketaversin hurmatingiz bo'lsin do'stlar orasida oqibatli bo'lib yuraylik bilmaganni o'rganaylik kibrhoga berilmaylik sog'lik salomatlik tilayman Oh, yeah.
Oh,